Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. Assalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin siyretlerini okuştuğunda keyingi dersimizi başlayınız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e Fasta' bima tu'mar ve a'rid anil müşrikin oyatı nozil bo'lganidan keyin da'vatni oshkor qilishlik payg'ambarimizga Alloh tomonidan amr qilindi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam da'vatni oshkor qilar ekan, u zotning da'vatiga asosan kambag'al, faqir, bechoralar iymonga kelishdi. Boylar, kiborlar, zodog'onlar iymonga kelishligi juda bir qiyin bo'ldi, ujarlik qilishdi. Buni albatta sababi bor edi. Quraysh, mana aytdik, arab qabilasi edi. Arab tilini juda yaxshi bilishardi. Ular iloh kalimasini ma'nosini juda yaxshi tushunishardi. Ular birgina payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni la ilaha illalloh kalimasini qaytarib qo'yishligi tili bilan qiyin emas edi. Lekin bu kalimani aytgandan keyin ular shu kalimani ma'nosini tushunganligi uchun uni javobini berishi qiyin bo'lganligi uchun aytishmadi. Chunki iloh degan so'z ular uchun juda bir aniq, ravshan kalima edi. Ular Allohga, oxiratga, hisob-kitobga bo'lgan iymon ulardan mutloq itoatni talab qilar edi. Shuning uchun o'zlari odatlanib qolgan, gunoh masiyatdan biror kun xoli bo'lmagan hayotini o'zgartirishlikni xohlashmadi. Chunki ular aytdik, mana o'jar xalq bo'lgan, qaysar xalq bo'lgan, bir gapida tura olgan. Agar shu kalimani aytsa, endi bu kalimaga javob berish kerak. Shuning uchun ular bu kalimani qaytarmagan. Odatda o'rganib qolgan ishlaridan tiyilishligini xohlashmadi, nafsini sindirishini xohlashmadi. Shuning uchun boylarni yoki kiborlarni iymonga kelishligi qiyin bo'ldi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu Qur'onni birinchi bo'lib oshkora tilovat qilgan kishilardan bo'ldi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu Quraysh jamoasi turganida Ka'batullohni oldiga bordi, baland ovozi bilan Qur'on o'qishni boshladi. U Qurayshning obro'li sayyid kishilardan bo'lishiga qaramasdan Quraysh uni qattiq kaltakladi. Yuzlardan qon oqdi, hatto yuzini oqqan qonni ko'pligidan u kishini kimligini tanib bo'lmasdi. Qur'onni oshkor o'qiganlarda, mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam da'vatni oshkor qilgandan keyin bir qancha marta Quraysh payg'ambarimizni bu ishidan qaytarishlikka harakatlar qildi. Qaytara olmaganidan keyin ochiq dushmanlik, ochiq aziyat berishga o'tdi. Qur'onni Qurayshga oshkor o'qib bergan kishilardan yana bittasi, birinchilardan o'qib berganlar bu Ibn Mas'ud roziyallohu anhu. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu nihoyatda bir oriq, nimjon kishi. Oriqligi shu darajada ediki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam keyinchalik Madinai Munavvarada bir g'azovatdan qaytib kelayotganlarida bir pishgan xurmoli mevalarni ko'rdilarda, kim bizga ana bu mevalardan uzib beradi dedilar. Shunda Ibn Mas'ud payg'ambarimizni buyrug'ini bajarish uchun shunday shoshganicha daraxtga osilib chiqib ketayotganda boldir ochilib qoldi. Oyog'ining ingichkaligi ko'rinib ketganda sahobalar kulishdi. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uning oyog'ining ingichkaligidan kulasizlarmi? Allohga qasamki, Ibn Mas'udning bitta oyog'i Alloh taoloning huzurida Uhud tog'idan ko'ra og'irroq edi. Mana shu nimjon bo'lgan shunga bir arvoq zaif kishi Quraysh jamoasi turganda Ka'bani oldida Ar-Rohman surasini boshladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ar-Rohman allamal Qur'an. Ovozini chiqarib boshlaganda Quraysh ibn Mas'ud nimani o'qiyotganligini tushungandan keyin shunday turishdi-da, endi Abu Bakr, sayyid bo'lgan Abu Bakrni tepkilagan Quraysh qanday kambag'al, bechora bo'lgan ibn Mas'udni urmasin. Tepkilab tashlashdi. Ular uni urishar ekan, tepishar ekan, to'xtamasdan Ar-Rohman surasini o'qirdi. To o'qib bo'guncha tepishdi. U ham to'xtamadi, oxirigacha o'qidi. Allohning kalimasini oshkor o'qib qo'yganligi mana shunday azob aziyat. Ulardan pul so'ragani yo'q, ulardan boshqa narsa talab qilgani yo'q. Bor yo'g'i Allohni yakka deb qo'yganligi ularning aybi bo'ldi. Quraysh albatta bu ularning orasida paydo bo'lgan holatdan norozi edi. Ularni va bobolarini adashgan, ibodat qilayotgan sanamlarini hech narsa emas deyotgan Muhammad alayhissalomni Abu Tolibning himoyasi ekanligini bilishdi, Abu Tolibni oldiga kirishdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam, mana o'tgan darsimizda aytib o'tdik, o'zini urug'ini yig'ib turib, ularni
dinge davet kılmakçı bugün payıda, Abu Lahab onu uzan durup, ey Muhammed, eğer yana dini hakkında yapılmakçı olsaydın, tohtat olur. En yakın kişisi, yana dinini yapıladığın olsaydın, biz buna sana eşliğiyle halamayız. Eğer sen deyip, ey Muhammed, aytayotgan gapingizda turib oladigan bo'lsang, bizga, ya'ni bizning urug'imizga butun Quraysh qarshi bo'ladi. Butun Quraysh emas, butun arab qabilalari qarshi bo'ladi. Ularning hammasi bilan urushgani bizning toqatimiz bo'lmaydi. Sen bizga olib kelgan narsang juda bir yomon narsa bo'ldi. So'ngra ana shu yig'ilib o'tirgan Banu Hoshim urug'iga qarab Abu Lahab aytdiki, agar o'zimiz buni tiyib qo'ymasak hozir boshqa qabilalar tiyib qo'yadi. Qo'shimcha bizning urug'imizga hammasi dushman bo'lib ketadi. Tiyib qo'yaylik buni dedi. Payg'ambarimiz Abu Lahabni bu gapidan keyin mana birinchi majlisida agar ketishingizni xohlasanglar ketishingiz mumkin deb javob berdi. Birinchi kundan boshlab da'vatini to'qnashuv bilan boshlashligini xohlamadi. Javob berdi, keyingi majlisda mana aytdik, ularni Abu Lahabni chaqirib bitta-bitta da'vat qildi. Abu Lahab payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni yomon ko'rmas edi. Payg'ambar bo'lgunga qadar Payg'ambarimizni juda yaxshi ko'rardi. Yaxshi ko'rganligini bitta dalili, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tug'ilganida ana shu doyalik qilganlardan bittasi Abu Lahabning cho'risi Suvayba ismli ayol edi. Abu Lahabning cho'risi Suvayba payg'ambarimiz tug'ilganda yugurib chiqib turib, Sayyida Abu Lahabga aytdiki, "Ey Sayyidim, siz jiyanlik bo'ldingiz. Ukangiz Abdullohdan bitta yodgorlik qoldi" deganida xursand bo'lganidan hali cho'ri ayolga ozodsan deb vardi. Soyunchisiga qulni ozod qilardi. Payg'ambarimizni shunday yaxshi ko'rardi. Lekin dinni olib chiqqan paytda dushmanlik qildi. Nima uchun? Chunki yuqorida aytib o'tdik. Hali iloh kalimasini bilgan Abu Lahab payg'ambarimiz shu gapida turib olsa, uni iqtisodiga, uni havoy xohishlariga zarar yetkazadi. U ham nafsini tiyish kerak, u ham bir qandaydir bir o'zini mayil istaklardan voz kechish kerak, uni shaxsiy manfaatlariga ziyon yetkazib qo'yishligini tushunganidan keyin o'zini amakisi qarshi chiqdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ana shu urug'ini da'vat qilib birma-bir gapirar ekan, amakilaridan mana 4 ta amakisi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam zamonida tirik bo'lgan. Payg'ambarimizga vahiy kelganda 4 ta amakisi tirik bo'lgan. Kattasi Abu Talib, Abu Lahab, Abbos va Hamza. Ikkitasi kofir bo'lgan, ikkitasi islomni qabul qilgan. Abu Lahab dushmanligini ochiq e'lon qildi. Abbos bilan Hamza javob bermadi. Faqatgina Abu Talib aytdiki, ya'ni o'layotganda payg'ambarimizni doim himoyasida ushlab turishligini o'g'li Abu Talibga vasiyat qilgan edi. Abu Talib otasiga bergan ahdida turib aytdiki, "Men jiyanim Abdul Muttolibni dinidan chiqa olmayman. Lekin himoyamdan chiqa olmayman." Lekin sen ey jiyanim, boshlagan ishingni davom et. Allohga qasamki, to men tirik ekanman, sen meni himoyamdasan dedi. Abu Lahab yana qarshi chiqib, Abu Talib bu urug'ning kattasi edi. Bundan kelib chiqdiki, butun urug' Abu Talibni gapiga sukut bilan rozilik javobini berdi. Payg'ambarimizni Banu Hoshim himoyasida ekanligi aniq bo'ldi. Payg'ambarimiz da'vatni oshkor qilishligini, quvvatini siri shunda edi. Butun urug' payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning himoyasida edi. Payg'ambarimiz o'zi asli birovning himoyasiga muhtoj emas. Alloh subhanahu va taolo o'zi himoya qilib oladi. Lekin ummatlariga dars bo'ldi. Payg'ambarimizni himoya qilib turadigan bitta odami bor, da'vatni bemalol qildi. Bu ham sabablardan bittasi edi. Shundan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'chalarda, bozorlarda, yig'inlarda, valimalarda qayerda da'vat qilishni iloji bo'lsa, bor ovozi bilan "Ey odamlar, la ilaha illalloh deylar, jannatga kirasizlar." Ey odamlar, la ilaha illalloh deylar, najot yetasizlar. Ey odamlar, la ilaha illalloh deylar, butun arablarning ustidan sayyid bo'lasizlar. Endi shuni shuni mulohaza qilishimiz kerakki, da'vatni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nima bilan boshladilar? Sen do'zo qilsan, aroq sotasan, sen nabiy namozsan, yeganing harom. Sen roza tutmaysan, sen ichganing harom. Mana aytdik-ku, da'vatni ham kimdan o'rganamiz? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan. Mushrik bo'lgan, yegan ichgani harom bo'lgan, fosiq bo'lgan kofirlarni payg'ambarimiz xushxabar bilan da'vat qilyaptilar. Ro'parasida bitta odam tursa, namoz o'qimaydigan bo'lsa, nimadan boshlaymiz biz, yoshlar? Sen toshni duo ijobat olmaydi. Seni qilgan ihsoningga kirib olmaydi.
Seni kıyken duayı icabat bu mıydı? Demek ya sen namaz okumuyorsan. Bir adam badbaşarı olsa, şu yüzünde kiskine gene bir çıralı halı olsa, şu halıdan başlaş gerek. Halı çıralı ekamı desiz, keyin gel bize keyin kulak salar. Bizde hem yoku tek kişi, bir de bir namaz ayıbı var yoku. Çünkü sen cimdiniz. Onu ihsanına kirib olmuyordu. Demek ya da sen maçişke çıkmıyordu. Onu iptalına kirib olmuyordu. Demek ya taravaya çıkmıyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlarda bezitip davat kılı yaptı mı? Yok ki onlarda rahmatlatırıp mı? Ama şu namaz okumayı diyen, içi adı diyen diye akalar. Kaçan korası onu doza kılıgı, yegane haramlıgını, gabrıganı eşli organı giden için katıp etken mahat. Şimdi bitti adam kip duru açsa. Buralar, sizde anık cennette caiz var sizde desa. Buralar siz cennet ilgisi bilesin mi deyin de? Gidiyor. Keyingi gapiga qiziqib qoladi etoqda. Hamma meni dozoqqa hukm qilar deyo bu. Nimagadir meni jannat yiliga aytyapti. Nimaga ona deyapsiz desa? Alloh haqida nima deysiz desa, la ilaha illalloh deydi. Ana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar, kim qalbida ixlos bilan bir marta la ilaha illalloh desa, albatta jannat yiliga degan. Hujjat bormi? Hujjat bor. Benamoz odamni amallari qabul bo'lmasligiga hujjat ham bor, uni aytmay turing hozir. Peygamber Muhammed Aleyhisselam kadın madde istese Muhammed Resulullah. Bu oldu cennette, cennette cevap var bunge. İşe var ya cevap cevap var bunge. Madame ki şirk yeltirmese. Kareyle Peygamber Aleyhisselam nemanı başlı yaptılar. Tavhid ki çakırı yaptı bari yok. Allah da bitirdik bu yeterli. Hali namaz, roza, başka amallar yok çıkaysa. Biz hali o kelimeni düşünmeyen adamge boyu getirdik. İki yarım yetip dakikadan salı oluyorsan. Poçeni şimaliysen, indi kılıysen, indi kılıysen, hali o ilah kelimesini, la ilahe illallah da düşünme ki adam ki, gurucu tutta şeyimiz biz atıldı. Yine ki koy deydi, şu adamla gebleşmeyi deydi. Kim istep geledi o? Onu çöçte adıyan adamdı mı? Yok ki onu kızıktır adıyan adamdı mı? Eğer bu oge davet kılıçlı kereyip olsa. Kureyş, Peygamber Aleyhisselam'ın bu işi de albette narazıydı. Abu Talib ne oluyor gelişti? Ya Abu Talib, sen himoyangga olgan jiyaning bizni qiyin ahvolga solib qo'ydi. Uni tinchitib qo'y. Yo bo'lmasa himoyani ol, biz o'zimiz tinchitib qo'yamiz. Abu Talib ularga chiroyli javob berib, ularni chiqarib yubordi. So'ngra da'vatda davom etdi. Abu Talibning oldiga Quraysh yana keldi. Jiyaningni bizlarni adashgan, olihalarimizni haqorat qilishidan, adashgan deyishligidan bizi haqorat qilganligiga sabr qila olmaymiz. Ya Abu Talib, oramizda fitna bo'ladi, jiyaning sabab bo'ladi, tiyib qo'y jiyaning dedi. Abu Talib o'zini urug'i bilan Qurayshning boshqa urug'lar o'rtasida fitna bo'lishidan qo'rqib, o'zini qabiladoshlar, o'zini urug'ini chaqirdi. So'ngra, "Ey jiyanim," dedi. "Quraysh bilan bizni oramizda fitnaga sabab bo'lmang. Bu ishingizni to'xtating. Bu katta bir musibatga sabab bo'ladi," dedi. Nabi sallallohu alayhi vasallam mashhur so'zlarini aytdilar. Ey amaki, agar ular mening o'ng yelkamga quyoshni, chap yelkamga oyni qo'yib, bu ishingni tashla desalar, hech qachon rozi bo'lmayman. Men to bu ishim ro'yobga chiqquncha yo uning yo'lida o'lgunimcha ortimga qaytmayman dedi. Payg'ambarimizdagi qat'iyatni ko'rganidan keyin Abu Talib, "Ey jiyanim, Allohga qasamki, hech qachon sizni ularga topshirib qo'ymaymiz," dedi. Qolgan urug'lari ham aytdiki, qarindoshchilik, urug'chilik hamiyat qo'zib turib, "Ey Muhammad, olahalarimizni so'ksang ham, bizlarni bobolarimizdan adashgan desang ham, seni himoyamizdan chiqarmaymiz," dedi. Bano Hoshim payg'ambarimizni himoyasiga olishligini unga e'lon qilishdi. Payg'ambarimizni da'vatdagi quvvatini siri sababi shu edi. Lut alayhissalom, mana tarixga murojaat qiladigan bo'lsak, Ibrohim alayhissalom Lut alayhissalomni Sodom qavmiga da'vat qilishlikka yuboradi. Sodom qavmi yer yuzida hech kim qilmagan fahsh, bachchavozlik bilan shug'ullanadigan bo'ladi. Lut alayhissalom kelib ularni Allohga da'vat qilgan, lekin ular kelgindi bo'lganligi uchun himoya qiladigan qarindosh urug'i, qabiladoshlari yo'q bo'lganligi uchun mensishmasdi, to'g'atishmasdi. Shunda uyiga farishta, uchta farishta keldi Lut alayhissalomdan. Yigitlar ko'rinishida. Shunda ana shu bachchavoz bo'lgan qavm eshigida turganida, ularni insofga chaqirganida, ular gapiga quloq solishmadi. Shunda aytdiki, "Qola lau annali bikum quwwa aw awi ila ruknin shadid."
özünü acizliğini, himoya qiladigan biror ta odam yo'qligini shu qabilaning ichida. O'ylab turib aytdiki, Lut dedi, qani endi sizlarga kuchim yetsa yoki kuchli bir suyanchig'im bo'lsa. Ya'ni ishonchli odamim yo'qda deyapti, yolg'izman deyapti. Lut alayhissalomdan keyin kelgan hamma payg'ambarlar kuchli qabila, katta urug'lardan chiqdi. Toki shu payg'ambarni himoya qiladigan o'zini qarindoshlar urug'lari bo'lsa. Shundan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hech ikkilanmasdan da'vatida davom etdilar. Qurayshni Abu Talibdan kutgan maqsadi yetisha olmagandan keyin yana bir ajib, g'arib bir taklif bilan kelishdi. "Ey Abu Talib," dedi, "mana Amor ibn Valid." Amor ibn Valid ismli bir yigit, nihoyatda bir kelishgan, basavlat, chiroyli, nasl-nasabli, puldor bo'lgan bir yigit topib kelib aytishdiki, "Mana Amor ibn Valid. Shuni sen ol o'zingga, o'g'il qo'l Muhammadni bizga ber." "Agar bitta o'g'limdan mahrum bo'lib qolaman deyotgan bo'lsa, mana senga o'g'il," dedi. Deganda Abu Talib aytdiki, "Ajib," dedi, "taklifinglar, g'arib," dedi. "Men sizlarni o'g'lilarni olib, himoyamga olib tarbiya qilayu, o'zimi bolamni sizlar so'yib olishlari uchun qo'llarga topshirib qo'yaymi," dedi. Ajoyib taklif bo'ldi. Bunga ham rozi bo'ldi. Shunda Quraysh nihoyatda bir qiyin ahvolda qoldi. Payg'ambarimizga gapini o'tkazadigan amakisi hech bir orqaga chekinmayapti. Payg'ambarimizni topshirishni de xolamayapti. Ikkita yo'l turardi. Quraysh yo payg'ambarimizni bahs qilib, hujjat dalillashib turib, fikrdan qaytarishlik yoki ikkinchi nimasi holati urushlik. Shunda Qurayshning eng bir hurmatli ko'zga ko'ringan kishilaridan Valid ibn Mug'ira, Xolid ibn Valid roziyallohu anhuning otasi. Validni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldiga payg'ambarimiz bilan bir bahs qilishlik uchun jo'natishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ka'batullohni oldida o'tirar ekanlar, Valid keldi. "Ey Muhammad," dedi, "ey jiyanim, nima ish qilyapsan? Bobolarimizni adashganlarga chiqarding, sanam butlarimizni so'kding, ota bobolarimizni ahmoqqa chiqarding, qavmni o'rtasiga fitna solding." Ya'ni har qanday odamni hayotda bir qilayotgan ishidan maqsadi bo'ladi. Valid ibn Mug'ira shunga ishora qilib aytayaptiki, "Ey Muhammad, agar bu qilayotgan ishing kasal bo'lib qolganligi uchun, bir kasal sababli shu ishni qilayotgan bo'lsang, bir og'iz ayt, pul to'playmiz, dunyodagi eng yaxshi tabiblarni olib kelamiz, seni davolasiz. Yo agar bu qilayotgan da'vatingdan molu dunyo orttirmoqchi bo'layotgan bo'lsang, uni ham ayt, pul to'plab beramiz, ichimizdagi eng boy odam sen bo'lasiz." Ya'ni Valid ibn Mug'irani o'lchovi dunyo. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'lchovi oxirat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Valid ibn Mug'iradan bu so'zni Ka'bani oldi jim eshitib o'tirar ekan, Valid davom etardi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam gapini bo'lmasdan eshitib turdi. Bu ana shu bahsni, suhbatni odobi. Bu kofir ahmoqona gapni gapiryapti, lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam odobini ko'ringki, gapini bo'lmasdan jim eshitib o'tiribdi. Qilgan takliflarining uchinchisi, "Agar ey Muhammad, sen sharafni xohlayotgan bo'lsang, oramizdagi eng sharafli kishi sen bo'l. Agar xohlasak, Makkani sayyidi deb seni tan olamiz. Agar mulkni, podshohligini xohlayotgan bo'lsang, uni ayt, Makkaga podshoh bo'l. Bunga ham rozimiz. Yo agar ayollarga yetmoqchi bo'layotgan bo'lsang, ayollarimizdan xohlagancha, xohlaganingni senga xohlagancha nikohlab beramiz." Ya'ni payg'ambarimizni mana shu da'vatini to'xtatishligi uchun qanaqa shart bo'lsa, ular ko'nishyapti. Ya'ni yuqorida aytilsa, sog'lik, mol-u dunyo, hurmat, podshohlik, xotin. Qisqa qilib aytsak, shuda endi dunyoda bir dunyo g'amida yashayotgan odamda ko'yitadigan maqsadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga mana shu narsani o'zlari taklif qilishyapti. Lekin ko'ringlarki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga javob qanday bo'ldi? Unga oshcha gapirib o'tirmadilar, Qur'on oyatlarini o'qib berdi. Ya'ni shu javobidan shunday dars olamizki, bizda shunaqa da'vat bo'ladi, ba'zida shu enalarimizdan eshitib qolamiz. Namoz o'qisang, qalbing toza bo'ladi. Davom etkizinglar. Ishing yurishadi, odamlar orasida. Davom etkizinglar, ko'p. Ko'p. Lekin o'sha niyatda namoz o'qiydi, ish yurishmaydi.
O'sha maqsadda masjidga chiqardi, ko'p ham biroq hurmat qila olmaydi. Endi nima qiladi? Tashab qo'yadi. Dinni dunyo matosiga yetishlik uchun amaliga kirishayotgan bo'lsak, bu din emas. Chunki Allohning roziligi uchun qilinadi bir ish yoki Allohning roziligi uchun tashlanadi bir ish. Biz nima qilaylik yoki nimani tark qilmaylik, Allohning roziligidan boshqa maqsad bizni qiziqtirmasligi kerak. Haqiqiy muxlis kim? Shunday odamki, uni biroq maqtasa ham baribir, uni yomonlasa ham baribir. Kim uchun qilyapti? Alloh uchun qilyapti. Riyokor odam qilgan yaxshiligini odamlar bilmasa, sen odamlardan minnatdorchilik bilish uchun ko'rish uchun qilayotgan bo'lsang, bu riyo bo'pti, bu shirk bo'pti kichkina. Buni hech qilmaslik kerak. Payg'ambarimizga, agar shu diningdan maqsading dunyo bo'lsa, hammasini beramiz deganda, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ochiq ravshan bundan biror bir dunyo matosini ko'zlamayotganligini aytib o'tdilar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam valid gapini tugatgandan keyin, "Ey amaki" dedilar. "Gapingizni tugatdingizmi?" "Ha, tugatdim. Endi mendan eshiting." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Qur'on oyatlaridan Fussilat surasidan bir qancha oyatlarni o'qib berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Hamim. Tanzilun minar rohmanir rohim. Kitabun fussilat ayatuhu Qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Bashiran va nadira. Fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un. Ta fa'in a'radu faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'ad va Thamud. Oyatigacha o'qib berdi. Mazmun quyidagicha edi. Birinchi marta Valid ibn Mughira Qur'on oyatlarini hech kim chalg'itmasdan, hayoli bo'linmasdan diqqat qilib eshityapti. Bu arab. Arab tilini zo'r biladi, she'rni zo'r biladi, kohinlik sehrni farqiga boradi. Birinchi marta da'vatni xotirjam eshityapti. Homim, ushbu Qur'on mehribon va rahimli Alloh tomonidan nozil qilingandir. U biladigan qavm uchun mo'minlarga xushxabar beruvchi va kofirlarni azobdan ogohlantiruvchi arabiy Qur'on holida nozil qilinib, oyatlari mufassal bayon qilingan kitobdir. Bas kofirlarning ko'plari uning oyatlari haqida tafakkur qilishdan yuz o'girdilar. Demak, ular eshitmasdilar. Oxirgi o'qigan oyat shu bo'ldiki, bas ular, ya'ni Makka mushriklari mana shu tafsilotlardan keyin ham yolg'iz Allohga iymon keltirishdan yuz o'girsalar, u holda ayting, men sizlarni xuddi Od va Samud qabilalarini urgan chaqmoqqa o'xshagan bir chaqmoq halokatdan ogohlantirdim. Shu joyga yetganda Valid irg'ib turdi-da payg'ambar sollallohu alayhi vasallam og'zini qo'li bilan to'sib, "Bas, bas, yetadi ey Muhammad. Qarindosh urug'chiligimiz hurmati, o'qima, yetadi, bas" dedi. Chunki Od qavmi, Samud qavmiga kelgan balo senlarning boshingga keladi degan joyida shu baloni kelishdan qo'rqib ketdi. Chunki payg'ambarimiz Sodiqul Amin bo'lganlar. Hech qachon yolg'on gapirmaganlar. Shuning uchun ishongan, ta'sir qildi unga Qur'on. Shunday turdi-da og'zini to'sib, "Bo'ldi, bo'ldi, o'qima" dedi. Demak, bir insonga islom yetkazilishi, har xil laqablar qo'yilmasa, har xil suratlar qo'yilmasa islom ustiga, islom sof holda gapirilsa odamlarga, odamlar islomga ixvo qilib keladi. Har tomondan har xil tuhmatlar, har xil bir bo'xtonlar qilib turib, islomning suratini xunuk qilib ko'rsatiladi. Odamlarni dinni tushunmaganlari islom shunaqa yomon narsani kim deb gumon qiladi. Islomda o'zini qo'yib beraylik-da, tushunishlikda, o'qishlikda. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sajda oyatigacha o'qidilar-da, sajdani qilib turib, "Ey amaki, meni sizlarga aytadigan gapim shu" dedilar. Valid birinchi marta Qur'onni eshitdi, xotirjam. Qur'on unga ta'sir qildi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Innala minal bayani la sihra." Albatta, chiroyli bayonda odamga ta'sir qiladigan sehr bor. Bir odam so'zga usta bo'lsa, notiq bo'lsa, gapirib turib odamni sehrlab qo'yishi mumkin. Endi Qur'on qanday ta'sir qilmasa odamga? Odamning so'zi shunday ta'sir qilib turgan paytda. Valid ibn Mughira Qurayshni oldiga qaytib borganida ular Validni yuziga qarab turib, "Allohga qasam, bu ketayotgan yuzi bilan qaytib kelmayapti" dedi. Ya'ni ketayotganda boshqacha ketuvdi, kelayotganda boshqacha. "Ey Valid, nimani olib kelding bizga Muhammadni oldida?" Valid ularga qarab turib, mashhur so'zini aytdi. Uning so'zida halovat bor. Uning lafzida tilovat bor. Uning yuqorisi osmonni tutgan, osti esa yerni mahkam tutgan. Uning so'zlari oliy bo'ladi, undan hech kim oliy bo'la olmaydi.
Arabada, şiirde düşünür de, şiirmezliğine düşündü. Bu kelimene yerge tomur mahkem yapışken, bu kelimenin üstü Osman'a olan geleneğine düşünüp, ondan hiç kaysi kelime ağlayıp olmasını düşünüp durup, şu gapta etkeni de, intifaha sihru, seni sihirlap koyup diyor o dedi. Her bir de peygamber, özünü zamanıdaki adamlara mucize körsetken olsa, şu mucize, ana şu kavim, kaysi sahada rivaç tapken olsa, şu sahada bu yani. Musa aleyhisselam zamanında sihirde küçüğe yetki adamlar, Allah Teala Musa aleyhisselamga şu bapta mucize verdi. Kolunu şimdi koncuya tıkıp çıkar gene de, kolu kuyaştaki abba abba çıktı. Asasını yerge taşa gene de, ilan geylendi. Şu sihir varası da üstün bulup Musa aleyhisselam. İsa aleyhisselam zamanında, medisina, tababatı rivaçlan gene de, cüde köp keserlerde doğasını tapış gene de. Şimdi İsa aleyhisselam, doğalan midigan, pes, kar, kör, sok aşağılarda doğalardı. Hatta tört de cahide öyle itiriltir bir yer. Demek her bitle peygamber özünü kavmige, şu kavm kaysi sahada peş kadem olsa, mucize kigen. Arablarını musabakası lugatta sözlüydi. Şehirde musabaka kılardı ular. Üşbayt deyem, hazırem, bundan keynem, Arapları daha gözaltı, bu muydu dünyada? Yaşla böyle olaydık. Çünkü Arap tili Kur'an tili. Arap tili cennet iladı tili. Arap tili dünyadaki hiç kaysi til barabar bol olmaydı. Şimdi ular tilde musabaka oyuna geldiği için Kur'an ular için bir mucize bulup geldi. Şünşenet yaptı da onun sözü de halavat var. Lafzı da tilavat var. Yukarısı Osmanlı tutken. Aslı ise yerini mahkem işleken. Onun sözleri ağlayı buladı. Onun sözünden hiç nasıl ağlayı bulmaydı. Eyvallah. Otobobeni dinle kaydı mı sen abi? Degeni de ahir Muhammed'de yapı bar yok bir de şerk ödegeni de etti ki kavim dedi. Şerde sizler mençeli bilmeysinler. O şer nasıl onu yapıyor? Ular bu olmasam kahın dedi. Kahın diyem kimliğini bilemem. Kılal diyen hareketleri, pişir pişirlerini bilemem dedi. Ondan sonra Majnun deyip görüştü. Yok, o cinli adam mı, macun adam mı, yapı, kıladığı hareketi, özünü tutuşu, hamamız gibi alın, Muhammed cinlemez dedi. Onlar, onda sihir geldi işte. Ya o sihirlenmez dedi. Kureyş, vali, sen bizi kıyın ahvalı sok koy, neme deyim mi sen de onu dedi. Neme deyişimiz gibi Muhammed hakkı dedi gene de, vali, etti ki, kavm dedi. Sözüm bir kulağı salasıyla mı? Ha, yapır. Onu yap, hak dedi. Çünkü Kur'an'ı eşitti, haklıya kalbi taskin taptı, düşündü, anladı. O hak, o yer yaşıyorlar dedi. Onlar etti, herkes ata babamızı dinini terk kılıp, o yer yaşmayayım dedi. Başkasını yaptı. Vali, eğer yer yaşlıydan başlarsaylar, ikinci nesen talihler. İkinci nesen onu tek koyuyorlar. Öz halgi kopuyorlar. Allah'a kasam ki, men ondan eşken sözlerde büyük neticesi yakında közü görünürdü. Tek koyuyorlar onu. Eğer başka Araplar çıksa, onu öldürüş olsa, kutulasılar. Ya eğer galip olup geçse, uladustan aziz olsa, onu azizliği, onu şerefi, küç kuvveti, silerdi ki çünkü uyan kuraştan dedi. Hıhtimat bulan yapır yaptı. Tek koy verirler dese, onu yamraz oluşma. Valid ibn-i Mughira, ayetlerini anlayıp düşüngeneden keyin, özünü kavmını, İslam'a, hidayetine sebep buluşu ki imkanı bulup durup, yüze girdi. Endi uni ham qabul qilmasanglar nima deyman? Unga biror bir so'zni nisbatlash kerak bo'lsa, sehrgar deylar, o'sha to'g'riroq bo'ladi haqiqatga deylar. Chunki uni gapini eshitib odamlar nima qilyapti? Sehrlanib qolyapti. Sehrgar deyishdi. Qavmini islomiga, iymoniga sabab bo'lishlik baxtiga yetadigan holatda yuzga kirdi. Alloh taolo u haqida Qur'onda oyatlar nozil qildi. Aslatu billah zarni وَمَنْ خَلَقْتُ وَحِيدًا وَجَعَلْتُ لَهُ مَالًا مَمْدُودًا وَبَنِينَ شُهُودًا وَمَهَّدْتُ لَهُ تَمْهِيدًا ثُمَّ يَطْمَعُ أَزِيدَ كَلَّا إِنَّهُ كَانَ لِآيَاتِنَا عَنِيدًا سَأُرْهِقُهُ صَعُودًا إِنَّهُ فَكَّرَ وَقَدَّرَ فَقُتِلَ كَيْفَ قَدَّرَ ثُمَّ قُتِلَ كَيْفَ قَدَّرَ ثُمَّ نَظَرَ ثُمَّ عَبَسَ وَبَصَرَ ثُمَّ أَدْبَرَ وَاسْتَكْبَرَ فَقَالَ إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ يُؤْثَرُ İn hâzâ illâ qawlul başar. Allah-u Teala aytti, sa uslihi saqar. Ey Muhammed, men soqqabosh holida yaratgan kimsani özümge koyu vereyim.
Men unga keng mol, moli davlat va doimo yonida hozir nozir o'g'illarni ato qildim. Yana unga hayotni barcha ne'matlarini qulay oson qilib qo'ydim. So'ngra u yana ziyoda qilishimni tama qilur. Yo'q, uning bu tamasi behudadir. Chunki u bizning oyatlarimizga qarshilik qilguvchidir. Yaqinda men uni bir xarsang toshga, ya'ni o'tib bo'lmas bir to'siqqa duchor qilajakman. Chunki nima sababdan? Alloh taolo Valid ibn Mughira bergan hamma ne'matini sanadi. Boy qilganman, o'g'illarni berganman, hayotda hamma qulayligini berganman. Oyatni eshitib turib, haqligini tushungandan keyin dushmanlik qildi. Chunki u Qur'onni eshitgach bu ilohiy kitobga qanday tuhmat qilish to'g'risida o'yladi, reja tuzdi dedi Alloh. Halol qilingur, qanday reja tuzdi ya? Yana halol qilingur, qanday reja tuzdi ya? So'ngra u o'ylagan rejalariga qaradi. So'ngra Qur'ondan biron ayib topa olmagach, peshonasini tirishtirdi va aftini burishtirdi. So'ngra haqqidan yuz o'girdi va kibr havo qildi. Bas. U aytdiki, bu Qur'on Allohning so'zi emas, balki faqat avvalgilardan naql qilinayotgan bir sehrdir. Bu faqat basharning so'zi dedi. Alloh nima dedi? Yaqinda men uni saqarga, jahannamga kiritajakman. Uni o'zi haqida oyatlar tushdi. Chunki haqni ko'rganidan keyin, bilganidan keyin inkor qilgan odam ahvoli mana shunday bo'lishi kerak edi. Hech qaysi bu Qurayshning qilgan ishlari foyda bermagandan keyin endi ochiqdan-ochiq payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga azor berishga tushdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ka'bani oldida o'tirgan Qurayshning oldiga o'tarkan tavof qilishni boshladi. Tavof qilayotganida har tavof qilib ularni oldiga o'tganda haqorat qilib, masxar qilib so'kishardi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ana shu tavofni davom etar ekan har o'tganda haqorat qilib, haddan oshirishib olganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam halim kishi bo'lganlar. Shunday to'xtadilar ularga qarab turib, "Ey Quraysh, ko'zlar ko'r bo'lsin. Men sizlarning ustingizlarga so'yilishligingizni olib keldim." Bir og'iz gapiga Quraysh cho'chib ketdi. Shuni turdida o'rnidan, "Ey Muhammad, bizni kechirib qo'y. Sen halim odamsan. Seni haqqingni hurmatini haqqingni joyiga qo'ymadik, hurmat qilmadik. Bizni kechirib qo'y" dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam indamadilarda uyga qarab ketdilar. Quraysh o'tirib o'ziga kelgandan keyin, "Ey, to'xtanglar. Bir og'iz gapiga cho'chib ketdingmi? Ertaga kelsin, ertaga bundan ham qattiq haqorat qilamiz" deyishdi. Ertasi kuni payg'ambarimiz tavof qilgani kelganlarida bo'yi kishilar atrofiga shunday kelishdi-da, biri yelkasiga turtdi, biri kiyimidan tortdi, "Ey, senmi bizni qo'rqitgan? Senmi bizga bir zabiqni olib kelaman, so'lishni olib kelaman" degan turtib turishdi. Payg'ambarimizni urishni boshlashdi. Rahmatan lil alamin bo'lgan zot, birodarlar, jannatga kiringlar degan kalimani aytganligi uchun azob chekyaptilar. Dunyo so'ragani yo'q, amalini so'ragani yo'q. Alloh deylar, jannatga kiringlar deb shunday aziyatlar bo'ldi. Fatima onamiz bu manzarani ko'rib turgandilar. Kelib otasiga yordam bermoqchi bo'ldi, lekin zaifa. Yugurib Abu Bakr Siddiqning oldiga bordi. Abu Bakrga holatni aytganda, Abu Bakr tezlik bilan keldi, payg'ambarimizni ulardan himoya qilmoqchi bo'lib, "Ey, insof qilinglar. Robbim Alloh deb qo'ygan uchun o'ldirib yuborasizlarmi?" Payg'ambarimizni qo'yib, endi Abu Bakr turib ketishdi. Abu Bakrni shunday qattiq kaltaklashdiki, hushidan ketib yiqilib tushdi. Uni o'ldi deb tashab qo'yishdi. Abu Bakrni ko'tarib uyiga borishdi. 3 kundan keyin o'ziga keldi. O'ziga kelib birinchi gapirgan gapi, "Rasulullohga nima bo'ldi? Rasululloh tinchmi?" deb so'radi. Onasi, "Ha, Muhammadni qo'y, o'zingga qarab olam" desa, "Allohga qasam, ovqat ham yemayman, suv ham ichmayman. Meni Muhammadni oldiga boringlar" dedi. Olib borishgandan keyin payg'ambarimizning tinch omonligini ko'rgandan keyin uyiga qaytib keldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ka'bani oldiga kelar ekan Abu Jahl bor bo'lgan bir majlis turardi shu yerda. Majlisda Abu Jahl bor edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar, har bitta ummatni fir'avni bo'ladi. Bu ummatni fir'avni Abu Jahl degan. Amr ibn Hashom o'zini atadi. Quraysh uni zo'r-zo'r fikrlar chiqqanligi uchun Abu Hakam, hikmat otasi deyishar edi. Payg'ambarimiz Abu Jahl, johillikning otasi deb qo'yadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tavof qilishni boshlaganda hali payg'ambarimiz hech ham eshitmagan juda qattiq oshcha haqorat qildi. Payg'ambarimiz oshcha taqillab yordi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam juda xafa bo'ldilar bu, lekin hech narsa demasdan ketdilar. Mana shu holatni
İmanını yaşayıp duran bir mümin ayol görüp kalırdı. Onu hem dili varan olup çıkıp getirse, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in emekçisi Hamza ibn Abdülmuttalib oldan gelirken bulundu. Hamza raziyallahu anhu, nihayette cismanan bir bakuvat, doğu yürek, şicatli kuraşının en güçlü yiğitlerden. O av kılıçını yakış görürdü. Ana şu avın arası da arslan ve şehirler avlardı. Bu insanın yüreğini kuvvetine, bileğini kuvvetine işare kılardı. Hamza avdan gelirken, haliga mu'min ayol to'xtatib turib, "Ey Hamza, jiyaningga Abu Jahl qanday muomala qilganini ko'rganingda?" dedi. "A nima qildi?" ayol kishi aytib berdi Hamza. Shunda biz urug'imizdan birorta odam bir narsa deb javob bermadimi dedi, hech kim javob bermadi dedi. Hamma ishini tashab turib, jiyani, jigari, urug'chilik hamiyati to'g'ri. Men uni dinida turib, qanday qilib uni haqorat qilasan? Uçhalda başını yorulgan işler sonra kaldı. Bu gapirgan gapini aldı da. Çünkü Hamza imanga kelişligi Müslümanlarga kuvvet bo'lar edi. Peygamberimizi din edemez edi Hamza. Fakat urug'chilik, jigarchilik hamiyati tutturuvda şu gapni gapirib olgan edi. Banu Mahzum urug'i, Abu Jahl urug'i turmoqchi bo'lganda Abu Jahl tek qo'ylar dedi. Tek qo'ylar. Men jiyanimni haqorat qildim, u javobini berdi dedi. Men uni dinida turib, qanday qilib uni haqorat qilasan? Uyga bordi, Hamza jahl ustida, g'azab ustida aytib qo'ydi hali kalimani. Kechasi bilan xilanib chiqdi. Qanday qilib ota-bobosini dinidan bir og'iz gap bilan chiqib ketib qoladi? Muhammadni dini nimagini bilmasan. Yo, men jahl ustida aytib qo'yibman, kechirib qo'yinglar, men gapimdan qaytdim desa, bu arablar uchun ayb. Shunda Hamza roziyallohu anhu aytadi, "Allohga duo qildim, Parvardigor, agar jiyanimning ishi to'g'ri bo'lsa, qalbimga shuni tasdiqini tushirgin. Yo agar jiyanim ishi to'g'ri bo'lmasa, mana shu tushib qolgan holatimdan meni o'zing chiqargin" deb duo qildi. Alloh qalbiga Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ishini haqligini tasdiqini tushirdi va ertalab kelib Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldida shahodat kalimasini aytib musulmon qatoriga qo'shildi. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.